Rossiyadan 6 nafar o'zbekistonlik chiqarib yuborildi. Rossiyaning Kuzbass viloyatida yashovchi 6 nafar o'zbekistonlik 2 marta migratsiya qonunchiligini buzgani uchun mamlakatdan chiqarib yuborildi. Bu haqda Moskovskiy komsomolets xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, 7-iyundan boshlab 6 nafar O'zbekiston fuqarosi Marinsk shahrida migratsiya ro'yxatidan o'tmasdan noqonuniy yashab kelgan. Migrantlar ma'muriy javobgarlikka tortilib, ularning har biriga 2000 rubl miqdorida jarima belgilangan. Ular jarimani to'lagan, biroq migratsiya ro'yxatidan o'tish qoidalarini buzish shaklida Rossiyada bo'lish rejimini bir necha bor buzgan, ya'ni Kuzbass hududida noqonuniy qolishni davom ettirgan, dedi Marinskiy shahar sudi. Sud har bir o'zbekistonlikka 5000 rubl miqdorida jarima va Rossiyadan ma'muriy tarzda chiqarib yuborishni belgilagan.